İctimai tarmoqlarda Surxondaryo viloyati markazida ichki ishlar organi xodimlari ayollarni majburlab avtobusga mindirayotgani aks etgan video tarqaldi. Voqea nimada ekanligini bilmasdan bildirilgan munosabatlar ko'plab fuqarolarni chaqirib yubordi. Aslida nima bo'lgandi? Haligacha dozalbligini yo'qotmagan ushbu savolga muxbirimiz Abror Mamarahimov mas'ullarning rasmiy munosabatlarini tingladi. Termiz shahridagi xalq tilida yubileyni deya ataluvchi dehqon bozori 2018-yilning 23-aprel sanasida buzilib, Yashil dunyo savdo markaziga ko'chirilib, savdo rastalari ajratilgandi. Ammo hamma sotuvchilar ham qonuniy talablarga bo'ysunib, ushbu manzilni tark etgani yo'q edi. Noqonuniy faoliyat yuritayotgan sotuvchilarning qo'shtirnoq ichidagi ishbilarmonligi sabab ko'p qavatli uylar qurilishi rejalashtirilgan ushbu manzilda chiqindilar o'yimi hosil bo'lib, xaroba holatga kelib qolgan. Tadbirkorlar esa hamon ketish istagida emaslar. Shu yerdan turib non topaman, araba bilan narsam olib kelaman. Bu yer buzilsa nima qilamiz? Bizga undan ko'ra mana shu yerga kichkina bozor qurib bersin. Nima sharoit, usloviya nima qo'ysangiz qilamiz. Xohlasin nima chek to'latirsin, xohlasin tozalikka o'zimiz javob beramiz. Eski bozor hududida yo'lning istagan joyida faoliyat ko'rsatayotgan tadbirkorlar sabab tirbandliklar hosil bo'lgan. Favqulodda holatlar sodir bo'lganda ham avtomashinalar kirishiga yo'l qoldirilmagan. Agarda mana shu o'rtada yong'in sodir bo'ladigan bo'lsa obyektlarda mana ko'rib turibsiz, o'zingiz ham guvoh bo'lib turibsizlar, o't o'chirish mashinalari umuman kira olmaydi. Mana shu bir necha tadbir qilishimizga qaramasa mana odamlar fuqarolarimiz tomonidan shu savdo rastalari o'rnatib olgan. Mana bugungi kunda mana shuni bartaraf qilish harakati ishlar amalga oshirilmoqda. Aslida hududni tark etish haqida bir necha marotaba ogohlantirishlarga qaramasdan norozilik bildirgan bir guruh sotuvchilar 4-yanvar kuni yo'lni ham to'sib, hokimiyat vakillariga qarshilik ko'rsatishgan va jamoat tartibini buzishgandi. Bozor hududiga jamoat tartibini saqlash, bozor hududiga jamoat tartibini tiklash uchun jalb qilingan ichki ishlar organlari va Milliy gvardiya xodimlari tomonidan 14 nafar huquqbuzarlar Termiz shahar ichki ishlar boshqarmasiga olib kelingan va ular bilan tushuntirish profilaktik ishlari olib borilgan. Huquqbuzarlik holati yuzasidan to'plangan hujjatlar asosida jinoyat ishlari bo'yicha Termiz shahar sudi tomonidan 6 nafar fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravari miqdorida, 4 nafar fuqaroga bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravari miqdorida jarima, 1 nafar fuqaroga 7 sutka hamda 3 nafar fuqaroga esa 5 sutka ma'muriy qamoq jazolari tayinlandi. Shuningdek, 5-yanvar kuni ham faol qarshilik ko'rsatgan 7 nafar fuqarolarga tushuntirish ishlari olib borilib, to'plangan hujjatlar qonuniy qaror qabul qilish uchun jinoyat ishlari bo'yicha Termiz shahar sudiga yuborildi. Ushbu huquqbuzarliklarni sodir etgan shaxslar qilgan ishlaridan pushaymonliklarini bildirib, xalqdan uzr so'rashdi. Men bozorda savdo qilaman. 4-yanvar kuni kelib, ichki ishlar xodimlari bizlarni ogohlantirib ketishdi. 5-yanvar yangi bozorga, yangi joylarga ko'chishga ruxsatlantirib ketishdi. Bizlarni bugun 5-yanvar kuni kelib, ular yig'ishtiringlar deganga, biz ularni noto'g'ri tushunib, salgina ular bilan tortishib qolib, bizni ichki ishlarga bizni olib kelishdi bular. Bular bizga hech qanaqa ta'zir o'tkazgani yo'q, hech qanaqa qilgani yo'q, noqonuniy harakat qilganlari yo'q. Ulardan kechirim so'raymiz. Hozirda sotuvchilar hududni tark etishgan. Termiz shahar hokimiyatining qarori asosida eski yubileyni bozorida buzilish ishlari olib borilmoqda. Abror Mamarahimov, Azimbek Rahmatullayev, Ovoz informatsion dasturi uchun Surxondaryo.